Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana Toshkentdagi skalatimizga Eldosh zavodidan mototsikllarimiz kirib keldi. Eldosh mototsikllari 1,5 tonnalik. Yuklar tushirib olyapmiz hozir. Kimga qanaqa mototsikl kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Eldosh, Xunji, Real Moto, Lochin, Zonlon hamma firmadan bor. Bular kredit asosida hammasi 1,5 tonnadan yuk oladi bularga. Narxlari 33 million so'mdan. Kuzovlari 1.35 ga 1.90 lik kuzov. O'sha radiatorli, bez radiatorli hammasidan bor. Mana ko'rinish holatlari. O'sha Xunji so'ratgan akalarimizga, Xunji mototsikllarimiz ham tayyor turibdi. 33 milliondan qilib beramiz. 1,5 tonnalik Xunji mototsikllarimiz. Yo'ldosh mototsiklimizga qo'shib beriladigan narsa kaska qo'shib beriladi. Mana kaskasi. Kaska qo'shib beriladi va perchatka qo'shib beriladi mana. 1,5-2000 km motor qismiga garantiya beriladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryo, Samarqand viloyatlarida do'konlarimiz bor. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz, dostavkalarimiz bepul. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Gülüşü türü sen değil. Sen şunu oraya bitir. Ayol. Ha, kovarik oğlum. Kovarik. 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 Kovar